Sırası iki Miguel kan uçur pita mal kuma ganekan onasını kuma ganekan yok mana şunu mana şunu kuma ganekan ikinci martas ki Miguel kan yok kese böyle eşikte ortuş ki ilacı yok öyle orka eşikten bramallet lüm bulan eşikte kaytarıp sokuru oğlu birinci yoldan kuyur sattı. Adolat bilen yondaşasızlar degan murojaat iltimos bilen çıkayapmız. Bana 10 gün böldü, hafta haloketke haliyem hiç kanday çora körülgen yok. Bana katta köçeye çıkış halatını körsatamız. Bana bir de çap tavanımızda dükkan. Menge 205, Töraif Akmal bilen 678, Zafar. Bolam bir acayip insan idi. Okuyan, düşüngen, namaz kon. Bana cam işte öttü, katta tezlikle. Ben en azından bir sekund rastlaya aldılar, Miguel Köy'e gayet. Darakı uğrulup, çapı benim ötken eken, izleden 678 den kodumu. Gayet maşınası sapırıcından protivizyona ketti. Gayet kodumun maşınası toktap durgan eken, bir ton katı bu da, ortada pikap maşınası durgan eken. Benim ön tamamında nekise uçursunun avtomobili ötüp getip, tezlikte ben izimden gayet kodumu kep durgan eken. Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari, hurmatli O'zbekiston fuqarolari, hurmatli Shavkat Miromonovich, bosh prokuror, Surxondaryo viloyatimiz prokurorlari, Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, IXHB boshlig'i Ilhom aka, sizlarga biz video murojaat bilan chiqishimizning sababi 11-iyul kuni kechqurun 9:30 va 10 oralig'idagi bo'lgan Angor tumanidagi Asadullayev Jamshid meni jiyanim ushbu avtohalokat bo'yicha sizlarga iltimosnoma video murojaat bilan shu bo'lgan holatlar qanaqa soat nechida qayerdan jo'nagani shular bo'yicha sizlarga iltimos bilan video murojaat bilan chiqyapmiz bir adolat bilan shunga qaror qabul qilib bir insonni bitta oilani musibatiga adolat bilan yondashasizlar degan murojaat iltimos bilan chiqyapmiz. Mana 10 kun bo'ldi avtohalokatga hali ham hech qanday chora ko'rilgani yo'q. Hech qanday bir o'zgarish adolat tomonda hech qanday bir harakat bo'lgani yo'q. Agar real holatda oladigan bo'lsak O'zbekistonda hamma fuqarolar teng huquqli deyilgan. Agar real holatda bitta savol bilan chiqmoqchiman sizlarga. Agar ushbu holat, ushbu avtoavariya bitta fuqaro bilan, GAI xodimi emas, fuqaro bilan fuqaro o'rtasida bo'lganda, bu yerda men jiyanim Sherda Asadullayev Jamshid avariya bo'lganda yoki boshqa fuqaro bo'lganda ham, agar fuqaro bilan fuqaro o'rtasida bo'lganda ushbu avtohalokat bitta guvoh, boringki ikkita guvohdi. Guvohligi bilan mana shunaqa mashina quvib keldi, ta'qib qildi. Bu ikinci mashina avtohalokatga uchrab avariya bo'ldi degan gap bo'lganda shuni o'zi bilan ikinci mashinga chora ko'rlar edi. Ta'qib qilgan mashinga. Bu yerda bizga fuqarolarning guvohligidan tashqari 5 ta holatdan 10 ta holatgacha video registratorlar mana prezidentimiz Shavkat Miromonovichni buyrug'i bilan hamma joyga o'rnatilgan video nazorat kameralari bor, mavjud. Fuqarolar tadbirkorlarni do'konlarida, yo'llardagi video nazorat kameralarida aks etgan GAI mashinasini ta'qib qilib quvib kelayotgani, GAI'ni sirena chiroqlari izmas 2 sekund oralig'i bilan o'tib ketganini isboti bor. Asl holat. Lekin bu yerda viloyat IXHB matbuot kotibi Elnur munosabat deb bir mavzu chiqaryapti yozib. Obilgayini o'zini matbuot nimasidan go'yoki GAI xodimi quvmagan o'zini xizmat vazifasi bilan Angordan Termizdan Boysun Darband yo'nalishida xizmat tekshiruvi bilan kechqurungi postlarni GAI o'ziga biriktirilgan GAI xodimlarini tekshirishda ketayotgan holatda avariyadan keyingi holatda borib, tez yordam mashinasini chaqirib, tez yordam mashinasida chaqirib GAI Angor tumanini GAI-lariga va militsiyaxonasiga skoriga xabar berib, go'yoki o'zini yo'lini davom etgan degan iddaoni yozib chiqargan Surxondaryo viloyat IXHB. Bu asossiz chiqarilgan narsa. Sabab bu yerda shuncha tirik guvohlar turibdi. Bu yerda shuncha davlat tomonidan o'ylab topilgan video
kamera nablüdeyneler turuptu. Hanakasiga közü bilen körmegenler sani bunlaka yortup çıkaradı. Bungayam fikir, bungayam özleriz fikir bildirişlerinizi sorayımız iltimos kılıp. Yana holatda shu GAI mashinasini 678 VSV Hasanov Zafarga biriktirilgan body kameralarni Obil GAI'dan iltimos qilamizki, Respublika GAI'dan iltimos qilamizki, ushbu kameralarni uni mashinasidagi bo'lgan kamerani, o'zidagi body kameralarini ham shu o'sha kunga 11-iyul holatdagi soat 9:30 bilan soat 9:45 da uju avtohalokat bo'lgan 10 minut oraligida bo'lgan. Buni quvgan masofasi ham uzoq emas. Sababi 7-8 km oraliqda quvib borgan. O'sha vaqt mobaynini kameralarini ko'tarsa unda ham aks ketgan. Agar buncha himoyat qilyapti Obilgay o'zini fuqarosini, ha, qarg'a-qarg'an ko'zini cho'qimaydi degan maqol bor. To'g'ri, himoya qiladi u o'zini xodimi, hamkasbi. Lekin agar o'sha kamerani o'sha vaqt oralig'ini o'chirib yormagan bo'lsa, shu o'chirishga ulgurmagan bo'lsa, uni o'chirganligiga ham javobgarligi bor menimcha kamerani. O'shani ko'tarishlaringizda adolat bilan shuni surishtirishlaringizni so'raymiz. Bu bir. Ikkinchidan, o'sha matbuot kotibi Elnur aytayaptiki, voqea joyidagi avariyani xabar berib, rayonda GAI xodimlariga, militsiyasiga, skoriga xabar berib, yo'lda davom etdi deyapti. Biz ushbu holat bo'yicha sizlarga video taqdim qilamiz. O'sha mahalla Qorasuv fuqarolar yig'ini deydi, qishloq. O'sha yerda xalqi kelib to'xtagan holatida kameraga olgan GAI'ni 678 mashinasini kameraga olib, mana kay, mana shu haromi quvib keldi degan video zapislar bor. Xalq mashinasidan tushirib olgan, sug'urib, o'sha GAI'ni sen bitta odamni hayotiga zomin bo'lding, qayerga qochyapsan degan. Bu yerda aytilyaptiki, ketgan Boysunga deb. Bunday bo'lmagan, bu yerda yolg'on bo'lyapti. Buni yolg'onligini isboti GAI o'zini rayonda ichidan ikkita GAI Surxondaryo viloyati YHXBni shu tarbiyaviy ishlar bo'yicha mo'uni Akmal To'rayev bilan Angor rayonini ichidan supermarketning yonidan Angor rayoni madaniyat uyini yonidan o'tgan kameralari bor. O'sha o'rtaligda To'laganov Sodiq degan bizni jiyanimiz bo'ladi. Uni to'xtatib, tanishligi uchun GAI uyga kirgan. Karantinni vaqtida ko'chada yurma degan. U holatni men ham eshitganman. Sababi o'sha Sodiqni to'xtatgan joy bizning uyimiz, ko'chamizning boshi. Sherda Akmal To'rayev o'zi ham aytgan, jiyaningizni to'xtatib uyga kirgizdim. Men quvmaganman jiyaningiz degan. Men telefonda gaplashganman. Buni ham sizlarga tashab eshitirib beramiz. O'sha holatlarni vaholasa har bir aytayotgan jumlalarimiz voqeani har bir holatida o'sha gaplashilgan videolarni o'sha ichiga qo'yib boramiz xudo xolasa. Shu yerda Akmal aytayapti, men jiyaningizni to'xtatib To'lagan Sodiqni, ikkinchi jiyanim. Uyga kirgan uka, karantin vaqtida ko'chada yurma, ogohlantirib kirgizdim deya. Bu holatni men eshitganman, sababi bizni o'sha Sodiqni, To'lagan Sodiqni to'xtatgan joy bilan bizni uyimizgacha 100 metr chiqmaydi. Bu yerda sirenasini yoqib to'xtatgani, nosida mikrofoni kalonkasida hurmatli haydovchi avtomashinani chekkaga oling. Karantin qoidalarini buzyapsiz deb to'xtatgan. Endi biz bu holatni keyinchalik bildik, bu Sodiq ekanligini. Bular rayonda ichida yurib, shu karantinda yurgan mashinalarni to'xtatib, ogohlantirib yurgandi. Ushbu holatni ham men eshitganman uydan turib. Bizni hovlida men tashqarida karavatda bo'lganman. Shunaqa holat bo'yicha jiyanim Jamshid soat 9:30 lar atrofida uydan chiqyapti. Bir o'rtog'ini olib kelish uchun mana o'rtog'i ham sherda telefon qilib o'rtog'iga chiqqan. Seni olib kelaman, maslahatimiz bor. 14-iyul kuni jiyanim tug'ilgan kuni 21 yoshda edi. Shu tug'ilgan kunni maslahatini qilamiz. O'rtoqlarni yig'inini deb bu o'rtog'ini chaqirgan telefonda. Chiqib turgin, boryapman deb. O'rtog'i chiqib uyini oldida chiqib turgan holatda Jamshid o'tib ketyapti. O'rtog'i telefon qilyapti. Nimaga to'xtamading desak, "A ko'rmayapsanmi? O'zini yaqin o'rtog'i uchun bir haqorat qilgan. A ko'rmayapsanmi?
falonchi izimdan gay quvib kelyapti-ku degan. Bu o'rtog'i gayni quvganini ko'rib, ana o'zi ham olsizlarga aytib beradi. Gayni quvganini ko'rib, keyin to'xtab qolyapti. Shu bilan 21:38 dagi holatda biz buni avariyadan keyin balnitsaga jiyanimiz tushgandan keyin uje olamdan o'tdi degan xabar bo'lib, uyiga javob bergandan keyin o'sha holat bo'yicha yo'llardagi video kuzatuv kameralarini ko'tarib, shularni ular o'chirib tashlamasin degan maqsadda ularni oldin harakat qilay deb men chiqqanman o'zim. Borib, eng birinchi holat Yangi shahar to'yxonasi. U bizga tanish bo'lgan qarindoshimiz, yaqinimiz borib iltimos qilib, shunaqa bo'ldi, jiyanimizni gaylar qo'ygan, olamdan o'tdi deganimizdan keyin bizga ruxsat berdi. 9:30 dagi holatni qaytarib ko'rdik. 21:38 da o'tgan Jamshid katta tezlikda. Biz uni video kompyuterda grafikasida sekinlashtirib ko'rsatadigan holatlar bor. Tez o'tib ketgan holati ham bor. Avval birinchi holatda tez o'tib ketganini o'sha o'zini oddiy doimiy holatida kameraga olganmiz. Katta tezlikda o'tganini ko'rasizlar. Izidan 2 sekund 2 soniya izmazligida GAI xodimi o'sha 678 Zafar Hasanov izmaz o'tib ketgan, quvib ta'qib qilib. Lekin bu aytayaptiki, necha minutdan keyin Obilgay matbuot xizmati yozayaptiki o'zini munosabat nimasida. Avariyadan keyingi holatga yetib keldi degan. Quvib o'tib ketyapti. Undan keyingi holat to'yxonadan keyin Misirov Shuhrat aka tadbirkorga tegishli avtomobillarni yuvish, nima deymiz, ustaxonami, moykami, xizmat ko'rsatish, xullas. U ustaxonada ham xuddi o'sha video 21:38 u ham. Chunki to'yxona bilan ikkovining o'rtasi 100 metr, 200 metr rastayani oraliq masofa chiqishi mumkin. O'zlaringiz bilasizlar, katta tezlikda kelayotgan mashinaga 200 metr yo'lni bosishga 1 soniya, 2 soniya vaqti o'zi yetib ortadi. Ikkinchi holat bu. Ikkita video kuzatuv mana real ko'rsatib turibdi, quvib kelayotganini. Buni qanday tushunish mumkin endi hozir quvmadim degan iddao qilayotganini matbuot xizmatida ham u gay xodimini ham. Lekin To'rayev Akmalga men birinchi holat bo'yicha hali aniq bo'lmagan holatda rayonni ichidan ikkita mashina quvib chiqib ketibsizlar. Ikkoving quvib jiyanimni avtohalokatga uchratding. Jiyanim senlar sababli olamdan o'tdi. Jiyanim o'ldi deganimda Akmal To'rayev aytayaptiki, aka, mana shu M39 yo'lida O'ral aka degan bir akamiz bor. Shuning do'konida ko'chada suv sotadi. Men shu yerda to'xtab qolganman. Men Zafar quvib ketganini isboti bu. Men to'xtadim, deyapti. Demak, ikkinchi mashina quvib ketgan. Birinchi mashina desak, chunki oldinda Hasanov Zafar bo'lgan, Akmal izidan chiqqan. U gapida to'g'ri quvmaganligi Akmalni mayli quvmadi deylik. Unga isbot yo'q Akmal quvganligi. Sababi mana shu Sharq Guli mahallasidan M39 katta trassaga chiqish holatda ham Jamshid chiqib o'sha katta ko'chadan jiyanim Jamshid chiqib katta ko'chadan mashinani burib olayotgan holatida mahallani ichidan chiqib kelgan Zafar. Bu yo'ldan mashinani burib olayotganini ko'rib bu sherga uje buni quvishga sherdan boshlangan holat to'xtat degan. Jiyanim hay bu yoshlik degan, boshqa qo'rqqan, karantinda yurish mumkin emas, mashinam jarima maydoniga yopadi degan qanday tushunchalar bilan o'ziga ayon endi u. Shu bilan qochgan. Bu o'zidan quvib boshlayapti sherdan. Gideta bu 21:36 oralig'ida boshlangan quvish. O'shanda holat bo'yicha GAI xodimini yonida Mahmudov Farhod ismli yana bitta GAI bo'lgan. Ko'zida ko'z oynagi bor. Gavdasi gavdali, videoda u ham bor. Bu to'xtayaptida o'sha Mahmudov Farhodni tushirib, voqea avariya bo'lgan joyga yordam ko'rsat deb to xalq yig'ilguncha. Xalq o'sha yerda ko'chada o'tirgan bo'lgan, o'sha bir deganda shu yerda yig'ilgan xalq.
Xalq bunga yopishgan ham Gayi. Gayi Hasanov mashinasini haydab ketyapti, yana yo'lda davom etib. Haydab ketyapti-da, endi sizlardan yana sherda o'rtada bitta iltimosimiz bor. Hurmatli Shavkat Muromonovich, Surxondaryo viloyat ichki ishlar boshlig'i, YHXB boshlig'i Ilhom aka, sizlardan iltimos. Bu o'rtaliqda Qarasuv kanali bor, ko'prik. Ko'prikda doimiy qo'riqlash xizmati, ichki ishlar xizmati bor. U yerda ham kameralar mavjud. Ko'prik xavfsizligi uchun qo'yilgan kamera. Bu kamerani ham ko'tarsalaringiz, o'sha 21 40 21 43 holatida soatda avariya hosil sodir bo'lgan bo'lsa, o'sha 21 45 21 50 kacha bormagan holatda Hasanov Zafar ko'prikdan o'tib, Yangiobod chorraha deymiz, Yangiobod darvozadan mashinasini razvorot qilib qayrilib yana voqea sodir bo'lgan joyga qarab kelyapti. Qarab o'zini yo'li bo'yicha. Endi bu olganda qarama qarshi bo'ladi. Avtoavariya yo'lning o'ng tomonida, bu chap tomon bilan kelayotgan bo'ladi. Shu yerda kelganda xalq o'rtadagi barderdan sakrab, g'ayni to'xtatib olyapti. Sen haromi bitta odamni umriga zomin bo'lding, yana qochmoqchisan deb mashinadan tushirib olgan. Aytishlaricha kimdir bir ikki shapaloq urgan degan gap bor g'ayni. Endi biz uni u holat ko'rmaganmiz, lekin qishloqdagi bolalar aytib turibdi. Biz mashinadan sug'urib oldik, g'ayni tushirib oldik deb. 21 43 21 dan 43 daqiqa o'tganda To'rayev Akmal zamnachanlik aytayapti. Matbuot aytayapti. Hasanov Zafar bilan To'rayev Akmal bir qancha daqiqalik masofada izmas ketayotgan bo'lgan. Ushbu holatda To'rayev Akmal yetib keldi holatga. To'rayev Akmal skori chaqirib, skorini o'zi sapravajlat qilib Angor tuman shifoxonasigacha olib kelgan. Uni biz bilamiz, tan olamiz. Uni o'zi ham aytgan, menda zapislari bor. Aka, o'zim olib keldim jiyaningizni shifoxonaga degan. Uni ham eshitasizlar. Taqdim qilamiz. O'sha holatda 21:43 da deyapti To'rayev Akmal. Men suv ichib turgan joyimda, do'konda menga ratsiyadanmi yoki postdanmi qayerdan xabar bo'ldi. Men aytayapman, senga Hasanov Zafar telefon qildimi deyapman. Qub kelayotgan mashinam avtohalokatga uchradi. Kelib, shunga yordam ko'rsating degan nima bilan telefon qilgan. U aniq sababi 21:43 da deganini Akmalni o'zi ham aytgan. Undan tashqari ham sizlardan iltimos qilaman. Hasanov Zafar bilan To'rayev Akmalni qo'lidagi telefoni. Hasanov Zafarning nomeri 91lik 231 7007 raqamini va To'rayev Akmalni 97lik 530 6106 raqamini birovniki Beeline kompaniyasi, birovniki UMS kompaniyasi. Shu ikkovini detalizatsiyalarini chiqarib, o'sha holatda gaplashganini 21:43 da menda ma'lumot bor, ular 14 sekund gaplashgan. Endi men u ma'lumotni fakti yo'q, lekin gaplashilgan. Sizlar ko'tarsalaringiz chiqadi, sizlar faktni sizlar adolat bilan chiqarib berishlaringizni so'raymiz. Endi detalizatsiyani kompaniya beradimi, bermaydimi degan savolga agar IB, ichki ishlar boshqarmasi, prokuratura so'rovnoma bersa, aloqa xati kompaniyalari ular bermagan taqdirda mana shu ikkita g'ayi fuqarosi o'zini pasporti bilan borib qo'lida biriktirilgan telefon raqamini detalizatsiyasini chiqarib ber desa fuqaroni o'ziga kompaniya beradi, muammosi yo'q. Bu tashkilotlarga bermagan taqdirda ham buni ham inobatga olasizlar degan iltimos bilan chiqamiz. Yo'llarda Qarasuv mana Talimaron chorrahadan o'tganda Sherobodga qarab ketishdi. Mana shu yangi shahar to'yxonasidan o'tganda yo'lni chap tomonida Termizdan Sherobodga qarab ketish bo'lsa chap tomonda bo'ladi. Sheroboddan Termizga qarab kelish bo'lsa yo'lni o'ng tomonda Simyog'ochda ham rayonni o'zini xavfsizligi, avariyalar, qanday holatlar uchun qo'yilgan kuzatuv kamerasi bor. Uni ham ko'tarsalaringiz Qarasuv ko'prigidagi kamera bilan qo'shib, unda ham aks etgan.
agar fuqarolardiki, to'yxonalardiki, o'sha kunni o'zida tumanda ichki ishlar bo'limi endi boshlig'i borganmi yoki o'sha Tanlimaron chorrahaga biriktirilgan uchastkoviy militsiya borganmi to'yxonaga borib nimaga kameralarni berding degan gap so'z qilgan. Qishloqda kameraga tushirgan bolalarini ham bitta ikkitasini qo'rqitib, qo'pol bo'lsa ham orqangga dubinka tiqaman degan nima bilan bir ikkita videolar o'chirilgan. U bolalar qo'rqayapti, bizga aytmayapti. Lekin u bor, real holat. Shularni inobatga olishlarini so'raymiz, iltimos qilamiz, ham talab qilamiz O'zbekistonda hammani haq huquqi tengligini hisobga olgan holatda ham talab qilamiz. Sizlardan iltimos, adolat bilan shunga qaror chiqarib, qonuniy chora ko'rishlaringizni so'raymiz, iltimos. Assalomu alaykum. Men marhum Asadullayev Jamshid sinfdoshi bo'laman. O'sha kuni menga telefon qildi. Ko'chaga chiqqan, seni olib ketaman deb, tug'ilgan kunini maslahat qilmoqchi edik. Mayli dedim, magazin yoniga kelib turgin dedi. Chiqib borayotgan edim yo'lda M39 magistralda ko'rdim. Vankendan chiqib bordi, izidan ikkita gay quvib borayotgan edi. Keyin telefon qildi menga. Orqamdan ikkita gay xodimlar quvib kelyapti dedi. Men aytdim, sekinroq haydaginda dedim, bironta dedim ko'chaga kirgan dedim. Shundan keyin bo'ldi, telefonni qo'ydi. Keyin telefon qildim, ko'tarmadi. Keyin telefon qildim, o'sha yerda voqea joyida yuz bergan odamlar ko'tardi. Avariya bo'ldi, kengizlar dedi. Keyin biz bordik. Sinfdoshimni chaqirdik va birga bordik. Mana shu hurmatli YouTube kanalida ko'rayotgan O'zbekiston xalqi, fuqarolar, sizlardan iltimos qilamiz. Mana shu holat ketayotganimiz, jiyanim Jamshid Asadullayev hozir uydan chiqib ketayotgan yo'l. O'sha kungi holat 11-iyulda. Mana shu yo'l bilan chiqib boryapti. Do'konga boyagi o'rtog'ini olgani ham bir do'konga kiraman degan niyat bilan chiqqan bo'lgan uydan. Bu yerdan boya aytilgan 9:30 da jo'nadi degan vaqtda mana shu yo'lakda chiqqan. Bu yerda mana Joziba to'yxonasi bor. Bunisi mana bu yerda birinchi Jamshidni o'zini yaylar bo'lmagan holatda o'tgan mana bu xaladinlik muzlatgich tadbirkorlarga tegishli. Mana shu yerdan 9:30 holatida o'tgan. Alo boya men hovlida kravatda gaylarni sirena mikrofonda hurmatli haydovchi avtomashinani to'xtating deb to'xtattirgan joy mana shu yer. Bizning uyimiz mana bu chapdagi ko'chada joylashgan 6-chi uy. 100 metr chiqmaydi yerdan. Yerda eshitilgan jiyanim To'laganov Sodiqni mana shu yerda to'xtatib, uyinga kirgan deb To'rayev Akmal karantinda ko'chada yurmagin deb uyiga kiritgan. Uni menda telefonda zapisi ham bor. Shu holat mana shu yerda bo'lgan. Bu yerdagi do'konda, mana bu chapdagi uyda yashaydigan yangamiz, mana yashil uyda. U ham ko'rgan gayni to'xtatganini, gayni quvib ketganini. Mana bu do'kon rayonda ichidan Sharq Guli mahallasidan M39 yo'nalishiga chiqish katta ko'cha. Shu yerdan Jamshid chiqib, katta ko'chadan mana bu yerdan qayrilib oladi Jamshid. Bu yerda to'g'riga chiqib, betonkaga qarab chiqib, qayrilib olish mumkin emas. Jamshid o'sha holatda qayrilgan bu yerda. Kamerada holat bor. Mana do'konni kuzatuv kamerasiga tushgan holati bor. Jiyanim Jamshidda. O'sha holat aks etgan bu videoda.
İkide kuzatım kamerası var. Dokondu. Birincisi Şark Gülü mahallasından çıkıp gelişti. Körsatadı. İkincisi Katta M39 yolunu körsatadı. Şark Gülü mahalladan çıkıp geletken holat tüşüredigen kamerada avtomaşinanı Camşit Asadullayev ciyanımdı. Moşinasını nuru tüşken kanday holatda burulup olgan. Katta köçeden çıkıp burulup olup u dokonga kirmoqchi bo'lgan da to'xtashga. Orqaga qaytib ham o'rtog'ini mindirish kerak bo'lgan. Sherdan quvib ketganida o'rtog'i to'xtamading degan meni gaylar quvyapti deb o'rtog'iga aytgan holat sherdan boshlangan. Ko'rmayapsanmi, gay quvib ketyapti meni degan. Shu holatni kamerasi bor, uni ham sherdan quvib chiqib ketganini sirenalarini ko'rasizlar. Xohlasa o'zlaringiz xolis baho berasizlar. Hurmatli yurtboshimiz Shavkat Miromonovich, sizdan iltimos, siz aytgansiz O'zbekiston har bir fuqarosi, har bir farzandi meni farzandim, meni himoyamda degansiz. Iltimos, akam Asadullayev, Rashid akamni, yangam, opam, Davlatova Norxolda, qolaversa butun bizda avlodimizda shu musibatini oydinlashtirib, adolat bilan chora ko'rishga yordam berishlaringizni iltimos qilib so'raymiz sizdan. Mana hozir endi keyingi holatlar quvib ketgan yo'nalishi, ikkinchi mashina To'rayev Akmalda to'xtab qolgan do'konini yo'lda to'xtab suv ichishga to'xtadim degan video zapislari, menda diktofon zapislari bor gaplashganimda. Ularda ham ko'rasiz, u haqiqatdan ham To'rayev Akmal to'xtagan u yerda, videoda ham quvib o'tgan videolarda ham yo'q. To'rayev Akmal do'konda to'xtaganini, o'ralakani do'konidagi kamerada bor Akmalni to'xtaganligi to'g'risida. Biz shu Zafarni quvganligi va shu o'limga sababchi bo'lganligi to'g'risida iltimos bilan chiqamiz. Men o'sha kungi holatda Hasanov Zafarga video kameralarni borib tushirib kelgandan keyin qo'ng'iroq qilganman. Menga oldindan tanish Hasanov Zafar. Oldindan biz u bilan salom alek aka-ukamiz. O'shanday holat bo'lgani uchun men unga bemalol o'zim telefon qilganman. Mana bu yerda ko'rinadimi kameralaringizga, mana bir qancha gaylarni raqami bor. Bu yerda mana shu, mana ikkinchida turgan gayi, mana Zafar gayi 678 deb yozilgan. Ko'rinyaptimi tinoqligi sizga? Menda nomerlari bor buni. Men telefon qilganman. Sen qayerdasan? Aka, men sizni hurmat qilaman. Hurmat o'zini yo'lda. Hurmat qildi degani birovni quvib o'ldirsin degani emas. Hurmat, men hurmat masalasida sizga telefon qilganim yo'q. Keling, qayerdasiz? Angorda. Xohlasangiz Angor tumani ichki ishlari bilan, xohlasangiz viloyat gayi bilan, xohlasangiz UD bilan xavfsizligingiz ta'minlab keling. Birov-birovni o'ldirmaydi. Sizni hech kim urib o'ldirmaydi. Lekin aybingizga iqror bo'lib keling, biz kechirimli avlodmiz, kechiramiz. Deganimda yo'q, men quvmadim deb turib olganda, lekin audio zapislari bor. Hasanov Zafar bilan gaplashganimda ham uni ham taqdim etaman, sizlarga buni qo'yib beraman. Eshitasiz o'zlaringiz. Shunday holatda o'zi ham oxirida bagi sukut alomati rizo degan maqol bor. O'zi ham jim bo'lib qolgan, o'zini aybida u. O'sha holatda 11-iyul kuni kechqurunda deyapti, To'rayev Akmalda ham Hasanov Zafarda ham kelib mashinasi tekshirilgan, analiz, qon tahlil olingan, ichgan ichmaganligi to'g'risida deyapti. U menda yo'q, prokuraturada, ichki ishlarda bo'lsa kerak, agar qilingan bo'lsa. Menda bitta savol tug'iladi. Agar bu qilmagan bo'lsa, nima holatda aybi bo'lmagan gaylar kelib nazoratdan o'tkazilib, mashinalari tekshirilgan?
Bu özü ularda aybi borligini, aybini yapışı için kılıngan halat. İkinciden biz balnitsadagi holatda shifoxonada turib ichki ishlar organlariga aytganman, chaqiringlar. Qaniki avtoavariya bo'yicha bironta gayi yo'q. Qaniki ichki ishlar boshlig'ini, Angor tuman ichki ishlar boshlig'ini familiyasi bilmadim, ismi Murod. Kesin holatni bizga gayin chaqirib bersin deganimda hech qanday hech kim gapirmagan. Ertasi kungi holatda biz jiyanimni oborib ko'mish marosimlarini o'tkazib kelganimizda menga Angorning nachalnik milisasi o'sha voyatim familiyasini bilmayman Murod telefon qilyapti. Aka bir ko'rishimiz kerak. Siz bilan gaplashishimiz kerak. Aytdim ki men mana shu janoza xonadaman, maraka xonada. Keling gaping bo'lsa shu yerda gaplashamiz. Desam yo'q, yo'qda gaplashib bo'lmaydi. A nima qilay desam ichki ishlar bo'limiga milisaxonaga keling deya. Men aytdim bitta savolim bor. Kechagi holatda men necha marta milisaga sen qo'l ostingda xodimlaringga aytdim, nacha milisani chaqir deb. A sen kelmading-ku, gaplashish niyating bo'lganda kecha keldi desam, balnitsaga borish meni vakolatimga kirmaydi, meni zimmamdagi ish emas, meni xodimlarim borgan deya. Qandaqasiga uni rayoniga tegishli bitta fuqaro avtohalokatga uchrab, gayi xodimini aybi bilan olamdan o'tib o'layapti-yu, milisa nimaga meni vakolatimga kirmaydi deya. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli ichki ishlar vaziri, sizdan iltimos qilamiz. Ham talab qilamiz. Bunaqa o'zini mas'uliyatiga, o'zini vazifasiga sovuqqonlik bilan. Mayli, o'lmaydigan holat bo'lganda, avariya bo'pti, fuqaro o'lmadi degan holatda mayli bormasligi mumkindir. Ya'ni men uni qonuniy nimasini bilmayman. Balkim u aytganiday borish uni vakolatiga kirmar. Lekin menga nima sababdan ertasi kuni telefon qilyapsan? Bo'lmasa nimaga seni vakolatingga kirmasan? Nimaga men bilan hozir gaplashmoqchisan desam, adillik kering gaplashamiz deydi. Men aytdimki, hurmatli boshliq dedim, meni ham sizni milisaxonangizga borib, sizga savol javob qiladigan aybim yo'q. Men ham hisoblamayman. Sizni oldingizga borib, siz bilan savol javob qilishda men ham o'zimga ma'qul ko'rmadim. Men bormayman. Gapingiz bo'lsa, maraka xonaga keng gaplashamiz. Men sizga milisaxonaga borib savol javob beradigan ish qilganim yo'q dedim. Siz kecha kelganingizda mana shu vaziyatga bosh bo'lganingizga, men ham bosh ustiga sizning oldingizga borib, siz bilan savol javob qilardim dedim. Sabab bu yerda Hasanov Zafar bilan ichki xizmat tekshiruv o'tkazishlaringizni iltimos qilaman. Hasanov Zafar bilan bizning rayonimizning milisasi Murod qarindoshlik. Ammo xolavachchami, ammavachchami yaqin qarindosh. O'shani yo o'shani yopish maqsadida Qarasuv qishlog'idagi bollarga bosim bo'lgan, orqangga dubinka tiqaman degan uchastkovoyi. O'shani yopish uchun nimaga kamerani, kuzatuv kamerasini berding deb Yangi shahar to'yxonasiga ichki ishlar xodimlari borgan. Bu ham adolat bilan bunga ham xulosa bir qarorga kelasizlar degan iltimos bilan chiqamiz. Mana shunaqa holat bo'lgan. Hozir endi mana yo'limizda davom etamiz. Mana shu Sharq Guli mahallasidan chiqamizda o'sha avariya bo'lgan voqea joyiga boramiz. Yaqda ham mahalla qudrat shu mahalladagi avtohalokatga bo'lgan odamlar, fuqarolar ular bilan ham suhbatlashib, voqelikda yo'ldagi kameralarni ko'rsatamiz, qayerda kamera borligini. Ularni ham qayerdan video nimalarni olganlarimizni ko'rsatib o'tamiz sizlarga. Yana hurmatli O'zbekiston fuqarolari shu videomizni ko'rayotgan YouTube kuzatuvchilari sizlardan iltimos qilamiz, shu megabaytlaringizni ayamasdan voqeamizni, holatimizni
bizde dardımızda oxiri geçe körseleriniz. Bunga baho komentari yozib fikrlaringizni bildirsalaringiz iltimos xursand bo'lardik. Bir oilani musibatiga sherik bo'lgan holatda adolat bilan xolisona bir fikr bildiringizlar, sizlardan iltimos qilamiz. Katta rahmat. Videomiz yana davomini olamiz, davomini ham ko'rasiz. Men Damas'ta orqasidan kelayotgan edim. Bu yerdan uch chiqdi-da ikkita gay quvib ketdi. Gay xodimlari. Qayerdan quvib ketdi? Mana bu yerdan. Razvorat qilayotgan edi. Ha, razvorat qilayotgan edi. Keyin ikkita dan xodimlari keldi, quvib ketdi sizdan. Keyin menga telefon qildi. Quvib ketyapti men dedi. Sekinroq haydab, bironta ko'chaga kirgan dedim. Bo'ldi, keyin telefon. Hurmatli videomuzni ko'rib tomosha qilib turgan YouTube a'zolari, sizlardan mana katta ko'chaga chiqish holatini ko'rsatamiz. Mana bu yerda chap tomonimizda do'kon. Ana tepada kameralar mavjud. Ikkita holat. Shunda mana shu yo'nalish Sharifgulli mahallasidan chiqib kelyapti. Asadullayev Jamshid. Chiqib kelib, mana bu yerdan katta ko'chaga chiqib razvorot qilish taqiqlangan. Chiqib kelib, mana o'ngdan chapga qarab razvorot qilyapti. Asadullayev Jamshid videoda bor. Razvorot qilib, mahallaga mana bu yerga to'xtab, do'kondan narsa olish kerak bo'ladi, ham o'rtog'ini mindirish kerak bo'ladi. Shu holatda ichkaridan mahalladan gay chiqib kelyapti. Mana mahallani ko'rsatsalaringiz, mana bu yerda ana Isuzu turibdi, mana Damas kelyapti. Mashinalar turgan holatda bu yerdan gay kelyapti. Bu sherdan qayrilib olish holati narushenya. O'shani qoidani buzdim deb qo'rqayapti-da. Mana shu qayrilishda kamerani ikkinchi nazoratida, bu yerda ikkinchi kuzatuv kamerasida mashina farasini yorug'ligi tushgan. Qayrilib mana shu M39 bo'yicha avariya bo'ladigan holatga qarab qochyapti Jamshid. Shu yerda farasini mashinani o'zi ham bor. Avval mashinadan oldin farani yorug'ligi qanday qayrilib olganligini ko'rishlaringiz mumkin. Izidan gay xodimini chiqib quvib ketganligi sirenalari bilan hamma narsa mavjud. Hozir endi davomini ko'rasizlar. Davomini olamiz. Mana hayli yurdi. Hayli gay chiqib kelyapti, hayli. Ashiga burov olgan chunki. Mana hayli chiqib ketdi. Tez ketdi. Hayli guvohlarni qarang, hayli devor chetra yugurib kelyapti. Shularni ham tushuning, hayli. Zerkan xotin kechirolni kim bor yozib berdi, tergovchilar keldi. Nima demoqchi? Ikkinchi gayimmi? Ha, ikkinchi gayim. Hayli ayolni qarang, yugurib kelyapti, hayli ana. Mana ikkinchi gayim. Bu mana ikkinchi gayim. Bu habesga chiqib yugurib chiqib ko'rgan ekanda sizdan qaradik. Hayli. Ana shopalar topish kerak, ha? Hayli uy mana edi, uy. Shuna gap topish kerak. Haqiqatdan shunday ekan, qarang. Lekin mana bu yerda jamsh turmoqchi edi. Gay mana shu yerdan boshlab endi qani ketib qoldi. Boshlash edi bu gay. Nimaga imini gay kelayotganini qayerdan bilgan? Shu yerdan burib olyapti-da, qarab turibdi-da, gay kelganiki bu yerdan qochyapti. Assalomu alaykum. Abiz yo'lda do'konda o'tirgandi. 205 Lacetti gay xodimlari keldi. Akmal katta ikkita Akmal nazarli xodimlari. O'shalar kelib, bittasi do'konga kirdi. Flash suv energetik ichimligidan olib, shu yerda ko'chaga chiqdi, mashinasiga o'tirib chiqib ketdi. Undan oldin 678 Lacetti avtomobili o'tib ketgandi. Yangi shahar to'yxonasi Talimaron chorrahaga
kelyapmiz, mana shu yo'nalish bo'yicha quvib ketgan. Bitta bu yerda olingan birinchi videomiz. Mana bu yangi shahar to'yxonasi. Hurmatli videomizni ko'rib kuzatib borayotganlar, bir ko'rsalaringiz, mana shu yangi shahar to'yxonasi. Mana shu yerdagi nimadan olingan birinchi kuzatuv kamerasidagi videodan olganmiz shu yerda. Uni orqa tomon o'sangiz, yangi shahar to'yxona. Mana yangi shahar to'yxona, yaqinlashtirsangiz, stoykada kamera turibdi, qarang. Mana shu arka o'yini bor mana, dumaloq. Nokta tükürdü, yani yakınlaştı. Hürmetli videomuzda görüp tamoşa kuturgen tamoşabiller, mutasaddiler, çıkışlar, adımları, prokuratura adımlar, sizlerle iltimos. Bana bu kol atılık, meyledimle kamera, kanlımaron çorrakadagi, örelekanı, zapçez dökanında koyulgen, hürmetilgen kuzatıl kamera. Bu yerdan mana shu mana M39 katta trassa voqea joyiga qarab o'tib ketish holatini kameraga tushgan. Hozir u kamerani sizlarga havola qilamiz. Hozir uni ham ko'rasizlar. Çap tomondan gayin quvib kelayotgan ko'rinadi. Mana Jamshid o'tdi katta tezlikda. Mana izidan 1 sekund rastayal bilan migalkada gay o'tdi. Hurmatli Shavkat Miromonovich, hurmatli respublika prokurorlari, rayon tumanimiz, viloyatimiz prokurorlari, ichki ishlar, Surxondaryo viloyat. Sizlardan iltimos, biz mana hozir Talimaron chorrahasidan o'tganda yo'lda turibmiz. Boya boshda ham aytgandik, boshdagi videomizda Talimaron chorrahadan o'tgandan keyingi simyog'ochda stolbada turgan video kuzatuv kamerasini ham ko'tarishlaringizni iltimos qilgandik. Biz hozir mana shu yerda turibmiz, kameraning yonida mana chap tomonimizda stolbada kamera turibdi. Mana shu kamerani ham 11-iyul holatini ko'tarib shu 9:38 9:40 dagi holatni ko'tarsa, bu yerda ham quvib o'tib ketganligini videosi turgan videoga olingan holati bo'lishi kerak. Agar o'chirib yo nimadir bo'lib yo'q bo'lib ketmagan bo'lsa, qandaydir holatlarda o'sha ham bu yerda aks etgan videosi bor. Hozir voqea joyiga, avariya bo'lgan joyga qarab yuryapmiz. Mana yo'limiz shu yoqqa. Mana bu yerda o'ng qo'lda propan zapravka bor, yo'lni o'ng tomonida, mana ko'ryapsizlar. Men voqea joyiga avariyada kelib, izidan keyin balnitsaga olib ketdi deganda. Mana shu beton, mana to'siq, betonni oling, mana beton to'siq. Mana shu yerga men avariya joyidan qarama-qarshi yo'nalishda kelganman. Mashinadagi video registratorni qo'parib olib, balnitsaga qarab yurganimda mana shu yerda menga 205 To'rayev Akmal bilan 678 Zafar menga qarama-qarshi ular Angordan Sherobodga qarab keldi. Men voqea joyidan Angorga balnitsaga qarab kelganman. Matbuot xizmat, viloyat matbuot xizmatini yozishicha matbuotda GAI Hasanov Zafar avariya holatini xabar berib, Angor rayon dan xodimlariga,
tez yordamga xabar berib, o'zini yo'lda davom etgan deb iddao qilyapti. Avariya holati 9:42, 9:45 ular oralig'ida bo'lgan bo'lsa, menga jiyanim To'rayev Muhriddin telefon qilib, Jamshidning mashinasining nomeri qanaqa seriyasi dedi. Men Z900 GA75Z 900 GA deganman. Bo'lmasam avariya mana 205 mana akmal ketyapti. Yonimizda mana o'zi ham. O'shanda holatda menga bular qarama-qarshi kelgan. Menga 10 dan 12 minut o'tganda To'rayev Muhriddin menga telefon qilgan, avariya bo'ldi deb. O'sha holatda men 2 minut yo 3 minut oralig'ida yetib kelgan bo'lsam, avariya joyiga 3-4 minut turib, video registratorni qo'parib, balnisaga qaytishimgacha boringki, 10 dan 20 ta yoki 25 ta o'tganda bular Angor rayonidan chiqib kelyapti. Voqea joyiga qarab, To'rayev Akmalam menga aytgan, men balnisaga olib borib, keyin shu voqea joyiga qarab qaytdim, balnisaga topshirib, ukoldorlar kerak bo'lsa, aptekadan olinglar, men o'zim hisob kitob qilaman deb doktorlarga aytdimda qaytdim deyapti. To'rayev Akmalni Angordan qaytishi mayli, unga bizda e'tirozimiz yo'q. U o'zi ham aytib turibdi, video menda telefonimda zapislari bor, gaplashganim To'rayev Akmal bilan. Gap Hasanov Zafarda voqea joyidagi avariyani xabar berib, yo'lida o'zini xizmat tekshiruvi bo'yicha Boysun Sherobod yo'nalishiga qarab ketgan deyapti. U qanaqasiga 9:43 da, 21:43 da, 45 da avariya bo'lgan bo'lsa, 10:30 da rayonning ichidan chiqib kelyapti-ku. Bu ham matbuot xizmatini yolg'onligini, yolg'on, asossiz narsalarni yozayotganligini bitta isboti deb o'ylayman. O'sha body kamerasi mashinasidagi kuzatuv kameralarini ko'rsalaringiz, men qarama-qarshi protiv dvijeniya balnitsaga qarab kelayotganimni, betonni yoniga strech kelganimiz, u ham To'rayev Akmalda ham, Hasanov Zafarda ham video kamerasida mavjud. Agar o'chirib yubormagan bo'lsa, shuni ham ko'tarib, shuni ham bir baho berishlaringizni so'raymiz. Voqea joyiga keldik. Mana hozir voqea joyidagi holatlarni ko'rasizlar. Mana daraxtlarga urilgan, daraxtlarda ham mana oqlab ketibdi izlarini yo'qotish uchun. Mana shuni o'zlaringiz baho berasizlar.
Gayet kodum ünlü maşını 678 jentre edi. Keyin nima bo'ldi? Keyin shu yordam ko'rsatdik, maşını to'g'riladi bo'ldi. Maşını to'g'rilab, eshikni ochishga iloji yo'q edi. Orqa eshikdan biramallab, lun bilan eshikni qaytarib, sug'urib olib, birinchi yordam ko'rsatdi. U payt lekin chetga olganda tirik edi. Hammaga qaradi. Keyin skoriga chiqqandan keyin nima bo'lgan unisi bilmaymiz. Birinchi narkibetga jentraga ortdik. Jentra edimi, Nexia 3 edimi? Nexia 3 edi-da. Keyin skor kelib qoldi. Keyin skoriga o'tkazdi. Keyin 205 gay qo'ydimi? Oldidan tushib olib ketdi. 678 upay tushirga edi. Keyin u razvorot qilib keldimi, narkibet keldimi? Keyin bu yerga o'zimizni bolalar, o'g'anlar gayni tushishini talab qildi. Qochib ketmoqchi bo'lganda ushlab oldilar. Ha, tushishini talab qildi. Keyin o'zimizni razvorot qilib kelgandan keyin o'zimizni uchastkaga qo'ydimi? Hammani tinchlantirish bilan indamanglar, muammoni ko'paytirmanglar deb bolalarni bosib-bosib tinchlantirdi. Keyin ketdi ular. Bansaga ketdi skor. Assalomu alaykum hamkasb do'stlar. 11-iyun kuni 9:30 uyda o'tirgandim. Shu ovoz eshitdim, bumillagan. Keyin birinchi mashinam, poshinam deb o'ylagan ekan hamma bolalar bilan yugurdik ko'chaga. Ko'chaga yugurganimizdan keyin bu yoqqa shuning uchun avariya bo'lgan ekan, bu yoqqa migalkasini yoqib turgan ekan gaya. Uje bolalar 678. Uje shuni bu yoqqa kelyapmiz, ochiqlik to'qqan. Ochiq to'qib olgan, og'ziga maska, ochiq mana shuna ko'k maska. Keyin shuna keldikda bu yoqqa biz mashinaga yopishamiz deb o'tib kelyapmiz. Bir boryapti mashinada oldiga qaytyapti. Boryapti qaytyapti. Unda yordam beray, pordam beray demayapti. Uje ke bizlar tapib yopishgandan keyin uje bu ham kelyapti. Keyin nima bo'ldi, nima bo'ldi degan ekan, bayadan ballar keldida, urilgandan beri, izidan beri 678 gay keldi dedi, shu quvib keldi dedi, bolalar aytdi bayadan. Uje shuni, ha, uje shuni degandan keyin sirozi yarim bolalar gayga yopishdi, yarimimiz bolani chiqardik. Bayadan lon bilan nima qilib chiqargandan keyin, mana O'ktam aka bilan Bo'xtog'a siroz gay yopishib, ketaman deb ketkizgan qo'ymayapti. Sherga turasan oxirigacha deb. Bolani chiqardik, betlarini yuvdik. Yaxshi edi, suv septik, o'ziga keldi. Kemen aytdim, jiyan o'ylama hech narsani, hammasi zakon dedim. Nexia 3 ko'rdik. Nexia 3 ko'rgandan keyin skor kelib qoldi, skor ko'rdik. Skor ko'rgandan keyin gayni mashina ketdi bu yoqqa qarab. 678. Bayadan bunda kelgandan keyin mana shu yerga yopishdik hamma. Uramiz ham dedik bolalar bilan. Xullas qo'ymadik. Yangi darvozadan aylanib kelgandan keyin uchastkaga kelyapti-da, erta unday bo'ladi, bunday bo'ladi, o'zlaringa qiyin bo'ladi degan ekan, hamma o'zini orqaga tortyapti. Keyin ketdi. Gaynara qarab ketgan ekan, boshqa gaylar keldi, mana Nexia bir o'sha migalkalari yo'qmi? Bundan ham mashina poshna chetko deb 678 yana qaytadan migalkasini o'chirib kelyapti. O'chirib kelyapti-da, mana shu yerga shunday to'xtayapti. To'xtab nima bo'ldi, nima bo'ldi deb ana o'zlarining sheriklari bilan gaplashgandan keyin, ha, nima bo'ldi degan ekan, shartta bo'ynarki, nimadan nima qo'yap, ular ketdi. Sirozi ekan migalkani o'chirib ketdi. Mayli, quvmagan ekan, onasini quvmagan ekan. Yo'q, mana shuni, mana shuni quvmagan ekan. Ikkinchi martasiga migalkani yoqib kelsa bo'ladi. Bechora o'zi o'lib ketdi mana. Endi o'zi misol o'zini bir ukasini mana shunday tasavvur qilsin-da kim bilsin. Onasiga olsa jon bo'la, orqish bo'lgan voqea shuda. Uramiz dedik, uchastkaga qo'yma. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana 2020-yil 11-iyul kuni kech soat 9:30 shu 25 degan o'yinlar atrofida uyda edim men. Uyda edim. Qanaqa bir qattiq ovoz eshitdim, urilgan ovoz. 5-6 sekunddan keyin pashillagan ovoz eshitilyapti-da. Endi men pashillagan olmadim. Mashinani balani porlamasam, uji ovoz chiqyapti, xalt ovozi. Shunda velikni minib, shu kelgan 1 minut yo 1 yarim minutga shunda keldim, velikni betonkaga qo'ydim. Qo'ysam anaga bir mashina og'darilgan ekan, lekin og'darilgan mashinani tikka qo'ygan ekan, uji bolalar. Keldimda shu yerda mashinasiga chiqdim. Ukalarimiz bor edi, qo'ni qo'shnilar bor edi, og'anlar bor edi. Mashinasiga chiqib, bolaga qarasam, bola sassanasi yaxshi, normal. O'zining chali yo'qotgan yo'q. Lekin lon bilan mana bolalar bo'lib, lon bilan yo'l ochib, oyoqlariga qarab, oyoqlar qisilmagan. Lekin chap tomonidan singan ekan. 3ta joydan, 4ta joydan singan. Uni avaylab galalashib chiqarib oldik. Boyagi yigitni.
çıkarıp aldık, çıkarıp aldık. Bana şeyde, ballar üstüge, sırf yüzüge su septi, balaslar özeye geldi. Olinler, olinler dedim, Narbet'ke alıp ettik. Narbet'ke alıp ettik, bravan, nekse üçgen mindirdik. Nekse üçgen mindirdik. Öğrenge mesela gayem kirletken yok, bırakçı hodumum kirletken yok, nemi üretken yok, havanım üretken yok. Nekse üçgen durduk, biyattan, Angol'dan şerbetkandan ketken yolda, skoru kep kaldı. Yani Ramon'dan şurup skorga orttik. Skorga orttik. Skorga mindirip cünadik. Olga 205 gayi moşinası saprajından protivizyona ketti. Lekin bana şehirge ort, bollar ait geldi. Lekin ben körmeyem. Ben 678 dan kodunu birinci izizden kegen şu dan kodunu eken. Ve şu moşinadan kurup kegen dan kodunu. Neçe rakam? 678 dedi. Ve skorga cünatıp hayda gelmem bollar bir kara gidiyordu. Şerebet tamamına gelirken. Karısın bana moşuna, bana moşuna, moşuna tört etti buna 678 tohtu attı. Tohtu gelmem gelmem bu arada gayet düştü. Razvara tutup gelmem. Ha beş katından razvara ünleme birden sırınlarını yok mu inleme ketken. Yordamım közertinle gel. Öğütse bu iki şimdi yani bilmeydi hem deyken. Beş katından razvara tutup gelmem bollar onu eğilip olmuş böyle tohtu atıp oldu. Tohtu atıp oldu. Sen, hemen nasıl senden bugün dedi. Senden bugün sen demeye koçup gittin dedi. Keşke bollar aitti. Moşinam dedi, kan da holotke turgan bölse dedi, kan da kengim olsan engordun, öyle şey holotke getirip koygun dedi. Haa, kan da kuyup kengim olsan, öyle şey holotke getirip koygun moşinam dedi. Ma, bollar aitti, kengim mi, kengim mi, bollar ürün yoksa mı yedi? Bir de üç eski böyle nozlayan bolluydu, bollar da kengintirmeyi, moşinamı kaytarıp ki koy dedik, şu moşinamdan ketkanı, ketkan. Kengim çayman ağzı eşit yapman, men bulmaganman, men boysunga yig'ilishga ketganman deb gap so'z chiqyapti. Agar u insonda bir iymoni bo'lsa, qalbiga ozgina bo'lsa ham, lekin to'g'ri gapni gapirsin. U ishidan qo'rqishi mumkin, lavozimidan qo'rqishi mumkin. Erta bu narsa bari oshkora bo'ladi. Ha. Bekorga bir yosh yigit borib o'lib ketdi. Bo'lgan voqea shundan. Faqat kim bo'lsa ham bo'lsa haqqatni gapirsin, haqqat bo'lib g'alaba qozonsin. Biz hech kimga yomonligimiz yo'q. Assalomu alaykum. Men Jo'raqulov Eldor. Mana shu voqea bo'lgan joydan 3 yil narroqda turaman. Voqea kechqurun 9:40 lar atrofida mana shu yerda voqea bo'ldi. Men o'shanda do'konimni ichida kraska qilayotgandim. Mashina tez kelib 1:40, 1:50 atrofida o'tdi. Уже 2 sekund, 3 sekund o'tmay izdan g'ayib o'tdi. Уже o'tar o'tmas mana shu yerga kelib avariya bo'ldi. Izidan yugurib chiqib keldim. Kelganimda gay mashinasi to'xtab, avarenkani yoqib turgandi. Ikki tomon gayning ikkalasi ham tushib qarab turgandi. Bu yerda mashinaning gaz balonini ovoz chiqib turgani uchun ikkalasi ham to'xtab qarab turdi. Keyin mana bu 24 egasi borib gaz balonini o'chirgandan keyin gayning yonida oldidan tushgan gayi yonidagisi kelib yordamga keldi, ikkinchisi qoldi, rullakisi. Rullakisi kelib yordam qilmadi. Faqat shu achkilisi kelib yordam qildi. 678 edi. O'sha 678 mashinaning egasi rulldagi qoldi. Bunisi kelib yordam qildi achkili gayi. Hamma chiqarib, bu yoqqa chiqargandan keyin gayiga xalq hammasi yopishib, gayiga ham sen qilding degandan keyin gayilar uje voqea joyidan ketgan ekan. Men uje bolani ahvolini ko'rib uyga qaytganim. Bugun voqea shu men ko'rgan. Assalomu alaykum mana hurmatli O'zbekiston fuqarolari. O'sha avariya bo'lgan paytda mana bizni uyimiz mana vulkanizatsiya meniki. Ballarimiz bilan ishlaymiz. Shu tormizda ovozini eshitganlar ko'chaga yugurib men uylarim o'g'limni velosiped minib chiqqan bo'lsa, mashin turtib ketdimi deb qo'rqib yugurib chiqdim. Chiqsam uje gay xodimining mashinasi to'xtab turgan ekan beton katvoda, o'rtada pikap mashinasi turgan ekan. Keyin biz yugurib keldik, biz uylariga gay bilan pikap to'qnashdi desak, bu tarafda gaz balonda ovozi changib tutab o'tgan ekan. Keyin buna pikap bo'lgan egasi bola yugurib tushdi-da, boyagi gaz balonni yopishga yugurib ketdi. Biz kelib shunaqa qaradik, endi biz buni taniganimiz ham yo'q. Endi bu Sherobod yo Qiziriq tumanidanmi deb o'ylaganmiz. Kim bilsa ham inson dedikda kelib daraxtlarni ustidan olib yordam qilib hamma qarasi u ahli keyin men aytdim shoshmanglar dedim. Buni olib bo'lmayapti.
Kemal Hamsan uyidan lömde olup keltirtirdik bacalarga. Bana boqijon bolalar urup lömde bilan eshikni koparam zamanını uzaman deyince uşu manayetim yok ol olmayımız. Tabi oğdarayı degenden keyin tür balonu Osman giydi. Oğdartırdık. İçiden sığırı oldu. Bolanı. Bola tırı giydi. Bana sanatcan su çekkenden keyin bola bir gözünü açıp özüge geldi. Geldi de manlama kıldı. Ay sen içtime kıyana oz rahat içtime bulmaydı dedi. Upay bola tırı giydi. Şu momentte naribet getirgen bir Nexa 3 mi Cobalt mashinasiga beton kani qarama qarshi sherobotdan keladigan yo'nalishga turgan mashinaga ortdi bolalar. Bat skori yo'q edi. Shu ortgandan skori mashinasi bu tarafdan keldi. Skori mashinasiga aytdi mana endi hamma aytdi skori mana yengil baribir birinchi yordam tez ko'rsatadi dedi. U mashinadan olib skoriga ortdi. Boyagi marhum o'lgan bolani. Ortgandan keyin 205 Maşinası gayet odanı sapravajdan akıllı prot divizyona ketti, olup ketti. Şu araya Narivetke halk kuzgalıp cancalı boşlanıp ketti. Karasak bu ayakı gayet 678 moşnağına ama bollar olduğunu öğrenip tuhtatın bana bana bu kuvven deyip bollar kurtarıldı halk. Uçaskavoy nozarı yendi karası bu ahlını ama bollar tonuydu. Palonca cim, palonca cim deyip tuhtatıp anam kıldı. Şu momentte boya bolan çıkarken peyde. Yani ben karasam dakimitini bir Melisa koydum. Şu salafanga sol etken eken. Bunda karadım. Asadullah'ı Raşit oğlu kisiri kopyam diploma eken. Ben ayettim bu tüylegen birge tek işli. Ben bunu otası bilim birge işlegen ben dedim. Ki en karasam hakikaten bu bunu otası bilim ben birge işlegen ben. Ben naçanlıkım bu yani. Ki şu olakta bolanı olup gitti. Olup gitti. Gayet odumları köbeydi keyin kelip kaldı izliden. Avare bölgenden keyin kelip. Bana şu kolat, biz birinci yordamda kürsettik. Bola tırıp kaldığında bizge kanıka yaşaydı. Biz hamla karası vahlı bana. Eğer ben eğer bu balaya tırıp kaldığında ben hamlası gibi tadın çapını veriydim onu otasından. Doğrusu bu prosto ben onu keyin tonup kaldığım dakimetini öyle etken pek tonup kaldım. Ben tüyle geldim birden ekendim. Ay insan garçılık bu başka adam bugün tadırken biz insan var ya oradan kursatılıyordu. Bana eğer bizi çakırken bese bana biz bor kurgan bilgenimiz bana şu. Hakkat karar topsun, kursun. Kim o hak bese o haklıgını etsin. Hakkat bese hakkatlıgını etsin. Bana Özbekistan fukaraları bana televizyon egen yorattı bana kursatı yaptı. Ha. Yani bana halk hamması kuvvet geldi bana hamma yanda ana kuvvet etti. Yoklar bana hamma kuvvet etti bulması geldi. Bana başka analı joylardan video gol geldik diye yaptı bana. Halkam video gol geldi. Aa. Yani kuvvet bilganımız bana şundan ibaret ortaklar. Hakkat karar topsun bana kuvvetsin. Ha kim vesa Yette bari kudan oldu geyim, kıynalı bir ağda, bir umurga. Ne deyimiz, bana şu, bizde körgen, bilgenimiz bana şu, o ayında. Assalamu aleyküm, bana şu halk türlü bölü bitirgenin sevapçısı. Bana şurada 11. iyin ayda, sonra 9 mu, 9'lar ötken, önler atrafı da bir hadise böldü. Uyuda bitirgen yedim, şu, nemadır, bir doğuş verdi. Şu olaki çoğup kesem, Şeyde Nexa 3 rakamlı avtomaşina darakka urulup çapı bölüm ötken eken. İzleden 678 dan kodumu töktep durup hiç kanday bu bölüm orada vakiyaya yordam podam vermey. İnleme turgan eken yok. Haydap gitken yok. Gayet top batıyor arkasına turgan eken. Başım benim de bir vakti. Şimdi o bütün Yine işim boyunca bora yapan, yölge yürüpen deyken boyunca o gayene şükür yölge bora bokaya şartı tuhtatıp, odamlarda bu bıkılıp, birinci ordağını kurtartıp, halktan oldun gaye şoğullanış gerek ki. Şoğullanmay, şoka çık oldu da o gaye. Özü kıyan ayıbına özü bıladık. Ha biz geldi, karasak, şuradan bokaya. Benim daha oğlum, şu Ulfat deyken oğlum alıp çıktı. Ama tam onlar kon oğlumdu. Hep valla canım dedim, hep böyle daha malum hoşuna var bunda. Tehnikeyi yırttı dedim, yakışıklısam dedim.
olup çıktı. Bir ayağı bir maşinge ortadı. Maşingeden keyin skor geldi. Skorga keyin qaytarib ortadı bolanı. Ahvol çıkılıp, normalde yedi çıkılıp. Şimdi ay, dam kodumları gitken, ikide üçte dam kodumları, bu tamonga. Yordam, ular tamondan bugün yok. Halkımız Karasu'da, halka hamması yok pasiga yorulup, yopuşup bir yüz kişiler bu arada çoğumga. 678 yıl şekilde. Ketti de kaydıp geldi, Ümit'e yanaştı, tuhtap durdu. Eşikli, hey, ama tamonuyla tarmaşıp, Karasu'da halkı, o gayrim bey, bu maydı, şu işte kıldın deyken de, şimdi oradan kodumuga, öyle anıklı kırtılmadı, ne de kılılmaz sanki. Doğru mu? Öyle kimdir bravo, hala yıkıldı da, kete yerin. Özarı kim bizim cevap ver adım ya. Dedim kette. Ondan sonra Tarkan işte adamlar. Bizim ayak bakımda da kette. Eğer hakka bilse, bana şu işte yakışı topa doğru körüp çıksa, konu mu? Devletimiz var, devlet kararı. Amalga olsa, gay kodumu da mı? Ya başka da mı? Anıklı kırıtıp, şu masanı bana şu vafot etken bolalı uruk aymoklarına bir yordam verirseniz göreyim bana. Degen okuya şu. Hamamız insanımız, bandamız. Bura buralı yamanlığımız yok ortaklar. Bir köyden kigan, bir köyde su uçağımız. İltimaz adalet bilse, adalet yortuşumuz, taraf doğrumuz. Ha, yordam verinler, insanlar, maile. Hürmatlı kanalımızdaki şu halatı kuzatıp körüp durgen Özbekistan ahlı, Respublika prokuroru, hurmatli Shavkat Miromonovich, mana hozirgi holatda hamma video kuzatuv kameralar, yo'llardagi kuzatuv kameralari, tadbirkorlarni kuzatuv kameralaridagi videolarni oldik, hammasini taqdim qilamiz. Qolgan shu yerdagi xalq, birinchi yordamni ko'rsatgan xalqda ham olgan videolari bor, gaylarni quvib kelganini isboti mana shuncha fuqarolar guvohlik bo'lgan, yana ham hali o'nlab, yigirmalab fuqarolar ishda, o'zini oilaviy nimasi bilan yuribdi, ular ham bor. Ular ham kelib hali ko'rgan bilganlarini aytib guvohlik beradi. Hozirgacha ham mana shuncha o'nlab fuqaro guvohlik berdi. Shularni hisobga olib, hammasi gayni quvib kelgani, mashinasini nomeri, keyin Beshqo'tan Yangobod chorahadan burilib qayrilib kelganda yo'lni mana narigi Damas turgan qismida Damas turgan qismiga burilib kelganida xalq to'xtatib olib, gayni tushirib, mashinani olib kelasan voqea joyiga, yana burib kelasanda joyiga qo'yasan, ota-onasi yaqinlari kelganda sen quvib kelib, seni ayming bilan avtohalokat bo'lganiga javob berasan deganda, mana shu qishloq Qarasuvda uchastka noziri kelib to'xtatdi. O'zlaringa yomon bo'ladi, urmanglar, yopishmanglar deb xalqni to'xtatib qo'ygan. O'sha bilan gayni qochirib yuborgan. Lekin agar xalq shu yerda uchastka voy kelmaganda, xalq birlashib bu gayni qo'yib yubormar edi. Shu yerda ushlab turar edi holat bo'yicha. Haliyam shuncha kuzatuv kameralar, shuncha guvohlarni isboti yetarli bo'lsa kerak menimcha. Bunga hurmatli prokuratura, hozir ishni prokuratura, tuman prokuraturasi ko'ryapti. Dushanba kuni men borib, Angor tuman prokurori Jasur aka meni ham so'roq qilgan holat bo'yicha, yerda aytganman, adolat bilan ko'ring, iltimos deb, shuncha guvohlarni ishtiroki, guvohlarni shuncha kuzatuv nimalari bo'yicha adolat bilan xulosa chiqarib, qaror bilan qilgan gayini noqonuniy qilgan harakati bir odam, bir fuqaroni o'limiga sabab bo'ldi. Bunga chora ko'rishlaringizni so'raymiz. Shu boya videoda aytganimiz Qorasuv kanalidagi ko'prikdagi video kuzatuv kameralar deganmiz. Mana shu kameralarni ham ko'tarishingizni iltimos qilamiz. Mana kamera, oling kamerani, mana tepada. Mana shu yerda kuzatuv kamerasi bor, gayi xodimi shu yerdan o'tib ketib,
Bana tepadagi qayrilish razvorotdan qaytib burilib voqea joyiga yaqinlashganda ikkinchi tarafda ham kamera qaytdi. O'sha xalq aholi gayni to'xtatib olib, gayni urmoqchi bo'lgan, uchastkavoy kelib, o'zlaringa qiyin bo'ladi. Formadagi odamga qo'l ko'tarmanglar deb formadagi odamga qo'l ko'tarmanglar deb xalqni to'xtatgan. Qaytishda ham kamera bor. Sizlardan iltimos, mana shu kameralarni video zapislarini ko'tarib shuni ham olsa, ish materialiga ham shuni qo'shsangizlar iltimos qilamiz. Mana qaytishida ham ko'prikda mana kamera anakay bor, gayi xuddiki avariyada bo'lmaganday kelib burilib guvoh bo'layotganday ustiga keldim deganday qilib burilib kelgan, shuni xalq to'xtatib olib gayini mashinani aylantirib avariya bo'lgan holatga olib kelib qo'yasan, qanday quvib kelgan holating bo'lsa deb aytgan. O'shanga ham bir ish materialiga qo'shib tegishli choralarni, qarorlarni qabul qilasiz deb iltimos qilamiz. Hurmatli prokuratura, viloyat, tumanimiz prokurori Jasur aka, sizlardan iltimos. Ailelerine mihriban kılıp terbiyeleyen yerim şekilde. Ondan bırak ya, katta ya bırak. Bırak bir kumunu orta diyen olamaz. Eğer yeni bulam şimdi bulam bugün de, bu şey kuna halk kutarım. Bulam için. 21 yaşta kırdı, 21 yaşta numara kurdu. Takıyan ayıbı, şu hiç kurun o zorkat dükkanına takın. Ben bu ayıbımın. Ondan yarım saat aldım üye çıkıp geliyorum. Valla bir acayip insan idi. Okuyan, düşünen, namaz kon. Namazın özü için o kadar. Lekin içken, çıkkanına hatta çıttaklardan hem içtikanım yok. O'zidan ham so'radim necha marta. Balam bir marta og'zingga olib ko'rding shu narsalar. Hayajon, xato gapirdingiz. Bu xato bu. Men nimaga ichaman? Yoshligidan shu ko'chalarda bironta maslar yiqilib yursa bolamga ko'rsatib shunday bo'lishni xohlaysanmi bolam deb shularni misol qilib. O'zim o'qituvchiman. O'qituvchilik tashlab tadbirkorlikka o'tib ketganman shu sharoitda qozog'sa bilan. Lekin bolamni pulga o'rgatdi. 21 yoshida kissasi 100 mingdan ortiq pul ko'rmasdi bolam. Men uni o'ynatib uchirib qo'yganim yo'q edi, faqat damini pasaytirishga harakat qilardi. Hech kimga yomon gapirib, og'ir gapirganini eshitganim yo'q. Bilmadim bundan maqsad nima bo'lgan quvishdan. Agar quvish mumkin edimi? Meni bitta savolim shu, nimaga quvdi? Yosh bola ekan-ku deb 1 km quvish kerak edi balkim. Undan keyin to'xtash kerak edi bir falokat sodir bo'lishini. Qonun odamlari bilmasa bolam qayerdan bilsin? Yoshlik degan qo'rqqan vahimaga tushgandir balkim. Balkim meni vatasini yegandan uni kallasiga nima fikr keldi, nima qoldi uni men bilmayman. Men bolam o'lishini bilganimda qo'rqlab o'tirardim. Bilmadim, u professional shofyor emasdi, uni unda qilib o'rtaga olib quvish darajasiga tahdid qilgan qo'rqqan. Qo'rqmasa bunday ish chiqmasdi.
bir kilometrga to'xtamapti, 2 kilometrga to'xtamapti. Bunda qilib yugurib ketyapti. Biz to'xtaylik, shuni ushlaymiz-ku, numri bor, ota-onasini topaylik. Xabar qilaylik, jinoyatga jazo bor-ku, bersin. Qanday jazo shunga tegishli bo'lsa, shuni bersin edi. Nimaga qo'ydi bo'lamni? Shunisiga javob topolmayman, savollarimga javobim yo'q bilan. Savollarimga javob topolmayman. Bilaam, o'qishlariga borsin so'rasin, endi o'qishdi. Toshkent sog'liq kollejini endi bitirib birinchi kurs edi bu yil. So'rasin qanday bo'lanligini, mahalladan so'rasin. Mana ikkita mahallada yashaymiz, bu mahalla bir bo'lsa, u mahalla yana ikkinchisi. Unisidan so'rasin, o'qish joylaridan, ish joylaridan so'rasin. Angor sog'ligida praktika qildi, 3 oy ishladi shular bilan birga, ishlardi birontasini bir ko'ngilni qoldirgan bo'lsa bo'lam, shularni so'rasin, bir ahmoqlik qilgan bo'lsa, bir ishga kechikib borgan bo'lsa, ishga ham kechiktirishga qo'ymasdim. Balam, tartibing bo'lsa sen kattalarni ham ko'ziga tushasan, tartibing bo'lsa hamma joyda obro' topasan. Balam, tartib bilan ishla, seni ishing ham qonunni ishi balam, o'zing qonunchi bo'lib qonunni buzma balam deb o'rgatib keldim shu paytgacha. Bir mast kirib keldi uyga, aya dedi, nima deyapti dedi, hech narsa deyotgani yo'q balam dedi. Mast so'kinaverdi, so'kinaverdi, darvozadan kirib kelgan edi, kirib kelib qoldi. Men sizga dedi, ovozini balandlatganni qo'ymayman dedi. Yo balam dedim, men o'zim javob bera olaman, teginma dedim. U o'zim ham xudo shunday bo'lib qilib qo'yibdi buni dedim. Balam, qo'lingni ham tegizma, shunday chiqarib keldi, darvozani yopib qo'y dedi. Nima desa qilardi, tilida bo'lgani bilan uni dilida yo'q edi, shuni ham urolmasdi uni aniq bilan. Lekin bilmadim, maqsad pul olish bo'lganini ham bilmay qoldim. Pul olsa nomrini yozib kesib edi. Qizimizdan misol uchun, mamu xo'jayinim bir marta radarga tushdi, kvitansiya qog'ozi keldi, biz qayerga bordik janjal qilib, qilgan ekan shu aybini, shtrafini to'lab berdi. Shu ayb qilibdi, shtraf to'g'risin edi, to'latar edi, davlatga to'lar edik shuni. Lekin bolamni bunday darajada qo'yib shunday qilib o'ldirganiga chida olmayman. Yana qonunda odamlar kimga ishonish kerak? Kimga ishonaylik biz, kimga suyanaylik bolam? Ularni yomon ko'rmagin, ular qonun himoyachilari. Seni meni himoya qilib turibdi, orqamizda turganlar shular bolam. Ularni hech ham yomon ko'rmagin der edim. Lekin endi nima qilay? Endi nima deyin? Qonunning ijlari bilan umriga zomin bo'lib turibdi, endi qayerga borib nima deb, qayerga nima deyin? Bolamni yana aybdor qilib, bir tuni noto'g'ri xabarlarni tarqatib, boshqaruvni yo'qotgan, boshqaruvni yo'qotadida unday qilib vahima qilgandan keyin yosh bolam hali u mart oyida olgan edi, olib bergan edi dadasi moshinani. U professional shopper masdi, undan quvishadigan darajada. O'zimiz ham faqat urmala, urmala, urmala payda deb uni bir qattiq haydashga ham imkon berganimiz yo'q edi. Shu uchun men bitta iltimosim prezidentimizdan, shuni iltimos qilamanki, mana shu bolamni shunday qilganlarni jazosini berishini. Ertaga onalar menday yig'lab, menday mana shunday pinchanasi sho'rona bo'lib qolmasin. Meni balamdaylarni umriga zomin bo'lmasin qonunda odamlari. Qonunda odamlari shunday ish qilsa, biz boshimizni qayerga uraylik? Yo'l ko'rsatuvchi, qorinni o'rgatuvchilar shunday ishlarni qilsa, qayerga boraylik?
Biz ham otasi ham oliy ma'lumotli, men ham oliy ma'lumotli odam edik. Hech kimni tushunmasdan eshigimizdan biror narsa deb kelganda aytib so'maganmiz, eshitganmiz. Bolamiz aybdor bo'lsa tan olardik. Faqat qonuniy chora ko'rishlaringiz. Sorayman. Bolamni bilmadim. Qaytarib berolmaydi endi ular. Go'rdan chiqarib berolmaydi. Lekin yana qancha bo'ladi bular umriga zomin bo'ldi. Bugün amikan onları niye mi rosmu ya oğumu bulmadım işte yaptız. Yine namaga şüphet geçir şimdi adamlar şu konun yolu da işlep. İçki işler de işlep. Şimdi adamlar da umurga zaman bulup yine namaga işlep verip de. Kayırga kar yaptı konun. Konun üstü var bulsak hammasını topsun. Hammasını kursun. Her bir mini balamga. Mana shunday bo'lishiga sabab bo'lgan necha kishi bo'lsa hammasiga qonun yo'lida chora ko'rishlari so'rayman. Kameralashtirilgan ko'chalar Prezidentimizning sharofati sa'y harakatlari bilan ko'chalar kameralashtirilgan. Hamma narsa ochiq-oydin. O'sha noto'g'ri xabar tarqatilganligi to'g'risidagi gaplar ham avval o'shalarga asoslanib, ijtimoiy tarmoqlar ham o'shalarga asoslanib noto'g'ri xabar berish kerak edi. Tekshirilmagan ish tizimida men shunday xabarlar tarqatib yuborishgan. Buni ichki ishlar xodimlari prokuratura yo boshqa joy ko'rmasdan bu kameralarda o'zimni ukalarim, jiyanlarim, og'aynilarim hammasini mana shular o'zlari ko'chama-ko'cha, do'konma-do'kon, uyma-uy kirib mana shu jinoyatga sababchi bo'ldi. Nima sababdan, qanday qilib, qayerdan chiqib bordi? Qaysi ko'chadan kirib, qaysi ko'chadan chiqdi? Bularni hammasini o'zimiz oydinlashtirdik. 3 kungacha uni izidan hech kim so'ramadi. O'zimiz oydinlashtirib, mana shu kameralardan jinoyat ochiq-oydin turibdi. Unga hech qanday guvohdi, so'roq savoldi, hech qanday narsani foydasi yo'q. Kamerani o'zi ochiq guvoh. Men tushunmasam ham qonun tushunadi, kameralarni ko'rsin. Kim qanday yo'l bilan, qayerdan, qaysi jinoyat qilgan? Mayli to'g'ri, bolam karantin qoidasini faqat buzgan bitta shu. Unga to'g'ri shtraf bossin edi. Necha so'm shtrafi bo'lsa o'shanga loyig'ini. Lekin bularni ijtimoiy tarmoqdagilarga ham noto'g'ri xabar tarqatganligi uchun ularga ham o'sha tarqatgan xabariga, noto'g'ri xabariga jinoiy javobgarlikka tortilishini ularni ham so'rayman. Ular ham jinoiy javobgarlikka tortilsin. Nima uchun noto'g'ri xabar tarqatadi? Bilsin, o'rgansin, nima uchun noto'g'ri xabar tarqatadi? Hamma narsa bolam yo'li shunchalik ochiq ekan, o'zi o'ldi, lekin orqasidagi hamma narsa ochiq oydin bo'lib turibdi. Hamma narsa. Unda qilib surishtiradigan ham ish emas ekan. Kameralarga qarab turib shularni jazosini bersa bo'ladi-ku. Nimani kutyapti? Nimani? Nimani kutyapti? Yana bitta qonun buzilishinimi? Yana bitta bolamday bola o'lishinimi? Nimani kutyapti? Doktor Gippokrat qasamini ichadi. Ular ham qasamiyot qiladi. Qonunni buzmayman, qonun yo'lida ishlayman deb qani qasam uni. Pul
ölsün pul uçun şunlar. Bolamda pul uçun kurgan başka narsa uçunmaz. Ularga pul kerek bugün. Pul kerek bulmasa uçunca 10 kilometrge oboro 10 kilometrge çok bulmazdı onu. Allah'tan topsun. Meni şunay bolamda gülnay bolamda. Şuna kılıp kazan kılıp bol kılgan bulsa. Xudodan topsin, Xudodan topsin, boshqa chora deyolmayman. Faqat qonuniy chora ko'rishlari so'rayman. Nimaga qarab o'tiribsizlar? Nima kerak? Qanday isbot, qanday dalil kerak yana? Mayli, biz nohaq bo'lsak, olib borib bizni o'g'limizni oldiga ko'minglar. Biz noto'g'ri qilayotgan bo'lsak, biz noto'g'ri tushunayotgan bo'lsak. Kays tamamlama hak o şansını açsın. Min kişi kuvaklık veremem diye yaptı balam düşünün bu geldiğine. Min kişi kuvup kiyenliğine, min kişi uşa iki tam oşini ortaya alıp kuvup kiyenliklerini, uşa sirenelerini, galkalarını yokup kiyenliklerinden, uşa halk köçeye çıkan hala ular, uşa karasu mahallege yetip olmasından, uşa ağızlı şokun sorandan adamlar köçeye çıkan. Köçeye çıkıp kuvup getip, ta uşa barıp urulup, şunay buruş derecesi geçecek, vis köçe tüylüp kapkara adam getiriyor. Yam davlat to'namiydi-ku. To'xta, shuni izini surishtiraylik. Bu kim ekan? Bir bezorimi yo bu ham bir kerakli odammi davlatga? Buni avval bilaylik qani. Endi eshityapman. Bor, top ke. Qo'yib ushlab ke deb aytgan bittasi deydi. Ushlamay turib bolam qonini simirding qo'ng'ir. Ular ichgan bo'lgan, uni ichganligi, qayerda mehmon bo'lganligi haqida ham, o'shalar ko'rganlar ham, eshigidan yiqilib, o'sha mehmon bo'lgan uyda eshigidan yiqilib, o'rmalab chiqib kelayotganlarigacha ko'rgan odamlar. Undan oldin soat 3-4 larda orasida bitta matisti xuddi shunday deydi, o'rtaga siqib olib dedi, kecha sabo aytayapti, sabo kelyapti. Yanga jon dedi, bu o'g'lingiz dedi, keyin tushib qolgan ular qo'liga dedi. Abitgacha dedi, bir oq sparkdi dedi, matisdi dedi, o'zim ko'zim bilan ko'rdim dedi. Shunday dedi, ikkovi dedi, mana shu ikkita mashin 205 bilan dedi, 678 dedi. Mana shuni o'rtaga qisib olib dedi, ikkovini to'xtatib dedi, keyin bilmayman nima qildi dedi, shofyor tushirib oldi dedi. Xuddi dedi, shu holatga jamish tushgan ekan dedi. Nahotki shunchalik darajada. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz. Ramonovich. Mirziyoyev. Sizdan bitta iltimosimiz. Ota sifatida mana onasini murojaatini ham eshitdingiz, eshitasiz menimcha. Mana oilamizda bir mushkul bir musibat bo'ldi. 21 yoshli farzandim Asadla Jamshid gay xodimlari tomonidan ta'qib qilingan holda shu o'zimizni yashaydigan Sharq Guli mahallasida do'kondan oziq-ovqat mahsulotlari xarid qilish uchun chiqqanida ikkita mashinada gay mashinalari kelib qolib sirenalarni yoqib baland ovozda vahimaga tushirib balamni quvib boshlagan shu mana shu holatda biz boshida uni bilmadik nimadan boshlanganini keyinchalik uni surishtirib o'zimizni og'aynlar jiyanlar ammo shu qavmi qarindosh mana shu qishlog'imizdagi mana shu tumanimizdagi fuqarolarni aytishi bo'yicha bu holatni hammasini guvohlari bor isbot dalillarigacha bor har bir gay kuzatuv
kuzatuv kameralarini qayerdan kirib, qayerdan boshlangan, qayerda tugatilganigacha hamma kameralarga bularni quvganini tushirilgan holatlari, tasvirlari olingan bizda bor. Bular hammasi prokuraturaga taqdim qilindi. Body camera buni bu yana o'zlarida mana sizda tashabbusingiz bilan ham har bir YPX xodimlaridan maxsus body kameralar bo'lishi shart degan bir qarorni chiqargandingiz. O'sha bo'lmasa u holda u gayiga to'xtama degan bir qonunni ham chiqargandingiz. U gayi bilan gaplashma degan qonun. Mana shu shaxsiy o'zini maxsus mashinalarda video registratorlar ham maxsus o'rnatilgan ekan. Shularni ham prokuraturaga ham bu arzamizga ko'rsatilgan, o'shalarni ko'rib har bir holatni o'sha o'zlaridagi body camera, video registrator tasmalarini ham olib qaytadan ko'rib bizga aniq bir anao berishlarini so'rab murojaat ham qilganmiz prokuraturaga. Endi bu holat bo'yicha o'g'lim endi qaytib kelmaydi. Mana 21 yoshda 14-iyul kuni tug'ilgan kuni edi. 14-iyul kuni uni biz mavridini o'tkazdik. Ota sifatida men, ona sifatida bizlar bir jabrda kuyib qoldik. Bir farzandimiz, o'g'limiz bor edi. Shu xalqqa bir sodiq bir yetuk farzand yetishtirdim deb xursand bo'lib yurgandik. Mana Toshkent Soliq kollejini tugatgandan keyin Termiz davlat universitetini iqtisod fakultetiga sirtidan birinchi kursni mana bu yil tamomlayotgandi onlayn tartibda. Termiz shahar soliq inspeksiyasiga ishga o'zini yo'nalishi bilan ish boshlagandi, ishlayotgandi. Endi 1.5 oy bo'lgandi ishni boshlaganiga ham. Men ham bir shu O'zbekistonga bir yetuk farzand yetkazib berdik deb onasi ekamiz mag'rurlanib yurgandik. Holat ustiga keldik. Mana endi bu ikki mashinada quvgan taqib qilganlarga mana shuncha mana bugun 11-kun 10-kun bo'layotgan bo'lsa ular ko'chada yuribdi. Ular ko'chada o'zini xizmat vazifasini bajarib yuribdi. Bironta bu organ tomonidan bizda arzamizga biron javob ham berishmayapti, biron natija ham bo'lmayapti. Shunga sizdan iltimos qilib qolaman, Gen prokuraturadan iltimos qilib qolaman, Milliy xavfsizlikdan iltimos qilib qolaman. Mana shu qilganlarga o'zlariga tegishli jazosini berishingizni iltimos qilib so'rayman. Bolam hali yosh edi, 21 yoshda qo'rqoqlik qilgan, vahimaga tushgan, bunday holatga u birinchi marta tushishi bo'lgan. Shu holatni 10 kilometrgacha quvadimi? Davlatimizga hozir odamlarga mana maxsus pasport beryapti, shaxsini tasdiqlovchi. Mashinalarga davlat raqami berilyapti. U hozir hamma narsa onlayn tartibida bo'lib ketgan, jarimalar ham onlayn tartibida. Uyiga pochta orqali kelsa jarimasini to'lab qo'yardik. Hech qanaqa gap so'z bo'lmasdi unga. Endi bu mashinani nomerini o'zlarini shaxsiy bazaga kiritsa, kim u, qayerdan, qaysi tumandan, kimga tegishli avtomobil, hammasi aniq oydin ravshan bo'lib turgan narsa edi. Sabab nima bo'lgan buni quvishidan biz ham shunga ojizmiz. Bizga bu xabar kelganda biz o'zi bolamiz qatori bo'lganga o'tib qoldik. Iltimos qilib so'rayman sizlardan shu holat bo'yicha tegishli chora berishlaringizni iltimos qilib qolamiz. Oilamiz ham bu farzandlarim nomidan iltimos qilamiz. Men endi farzandimni yo'qotdim. Endi bu qaytarib olib kela olmayman. Yana bitta mana shunday menga o'xshagan oila, mana bizga o'xshagan oilalar yana kuyib qolishmasin. Bir ibrat bo'lsin degan maqsadda bu narsalarni ko'tarib chiqyapman. Iltimos sizdan, hurmatli prezidentimiz, ularga bir chora ko'rib berishingizni iltimos qilib so'rayman. Rahmat. Rahmat sizlarga. Yaxshi.
Mana şu singlimni o'g'li halokatga uchraganiga, ana shu fojia sodir bo'lganiga mana shu bugun robbarosa 2 hafta 12 kun bo'ldi. 12 kun davomida biror bir davlat organi bizga yo og'zaki yo yozma tarzda mana shu chora ko'rilyapti. Mana shu ish bilan shug'ullanib, mana shu natijalarni ko'rib chiqdik yoki mana gunohkorlarni topdik deb bizga biror bir javob aytmadi shu paytgacha. To'g'risi jig'i biyron bo'lgan ota-onani nima deb yupatishni bilmayapmiz. Ularga shunchalik endi yuragida bir og'riqli dard qoldiki, bu dardni faqat Alloh sabr bardosh bilan davolamasa, biz bandalar davolay olmaymiz. Eng yomon alam qiladigan tomoni mana shu ta'ziga kelgan ayrim odamlar aytayaptiki, aynan o'sha dan xodimlari hali hanuzgacha ko'chada o'z xizmat vazifalarini ado etyapti ekan. Buni eshitgan ota-ona jig'i biyron bo'lmasdan qanday chidashi mumkin? Nima deyishi mumkin? Qayerga borishi mumkin? Kimdan najot so'rashi mumkin? Aynan qonunni tarafdorlari mana shu ishni qilishi bizni mamlakatimizda qachongacha davom etadi? Hech qanday tirik odam guvohni keragi yo'q hozir meni fikrimcha. Men o'sha davlatni siyosati bo'yicha talabalarga dars o'taman. Qonun ustuvorligi degan mavzumiz bor. Fuqarolik jamiyatda qonun ustuvor bo'lish kerak. Buning uchun hozir fuqarolarimizni huquqiy ongi, huquqiy bilimi, huquqiy madaniyati, huquqiy dunyoqarashi shu darajada yuksaldiki, ular hozir avvalgiday hech narsadan qo'rqmaydi. To'g'ridan to'g'ri guvohlik berishi mumkin. Lekin guvohdan ham tashqari ko'chalarimizda, jamoat joylarimizda kameralar ishlayaptiki. Kameralar hamma tasvirlar xuddi o'sha navbat-navbat qo'yilgandek, qayerdan boshlangan jarayon, qanday davom etgan, qayerda tugagan, hammasi tasvirga tushirilgan. Buni biz o'sha video tasmalari, biz uyda o'tirgan joydagi ota-onasi agar kameralar bo'lmaganda butunlay bexabar bo'lgan bo'lardik. Lekin kameralar gapiryapti, kameralar bizga fikr beryapti. Kameralar bizga yo'l ko'rsatyaptiki, biz kameradagi holatlarni ko'rib chiday olmayapmiz. Nima qilishimiz kerak? Hatto ba'zi bir davlat organlariga og'zaki tarzda murojaat qilganimizda men aynan savol berdim. Sizlarning qonunchiligingizda o'sha quvish degan narsa bormi? Jinoyatchini quvish. To'g'ri, u odam o'ldirgan bo'lsa edi. U jinoyat qilgan bo'lsa edi. Hatto biron bir mayda bezorlik qilgan bo'lsa edi, agar uni quvib ushlasa, mana shu holatga keltirsa, bizning e'tirozimiz yo'q edi. Hech qanday qonun organlariga ham, davlat organlariga ham biror bir narsa deya olmagan bo'lardik. Bu bola o'zi bebosh edi, qilmishiga yarasha topdi-da, jazosini oldi-da degan bo'lardik. Afsuski, o'shanaqa bola emas edi. O'shanday qilmishga loyiq bola emas edi uchun shunchalik ko'zlarimiz qonga to'lib, yurak bag'rimiz ezilib ketyaptiki, jinoyatchilarni kechiramiz desak ham nimadir bir holat turtki bo'lyaptiki, ular kechirishga arzugulik ish qilmadi. 12 kun mobaynida birortasi, hali xalqimizda bitta ibora bor, na itiyu na mushugi degan birortasi kelib bir og'iz kechirim so'rasa bo'lardi-ku. Mana hozir prezidentimiz hatto yillab qamoqda o'tirganlarni af etyaptilar. Af etish bizda tarixiy an'ana, milliy davlatchiligimiz tarixida bo'lgan. Ular na bu ota-onadan kelib kechirim so'rashni bilyapti, na ularga qonun jazo ko'ryapti. Agar bolamiz vatan uchun boringki biror bir mamlakat hududini himoya qilish uchun qurbon bo'ldi desa, balki ota-ona sal o'ziga yupanch topar edi, taskin topar edi. Meni bolam, men shunday farzand o'stirgan ekanmanki, jasur, mard farzand o'stirgan ekanmanki, u vatanni yarog'i bo'ldi, xalqimni bir himoyachisi bo'ldi, dushmandan, xavfdan mana shu hududni ozod qildi deb yupanch topgan bo'lardi. Lekin aynan bir musichay bezarar, bir mo'min qobil bolani, bir odob axloqli bolani aynan
Men qo'rqmasdan aytishim mumkin bunday odamlarni. Bular qassob bular. Bular jallod bular. Bular prezidentimizni siyosatini to'g'ri tushunmayotgan yoki o'sha to'g'ri amalga oshirmayotgan, hatto aytishim mumkin siyosatga qarshi ish tutayotgan ana shunday odamlar bular. Bular qabih niyatli odamlar. Mana mashina qoldi senlarga. Uylik qoldi, ota-ona bexabar uyda o'tiribdi. Bolasini kutib uyda o'tiribdi. Nima topding mashinadan qo'ygan bo'lsang? O'likni kiyimidan ustidan nima topding? Egasi qoldi ko'chada o'lik. Nima topding? Nima maqsadga erishding? Bu jarayon qachongacha davom etadi? Maqsad haqiqatan ham jarima undirish, o'zini cho'ntagini to'ldirish yoki o'sha o'shandaylar hisobiga zo'ravonlik qilib maoshiga ustama olish bo'lsa kerak. Lekin prezidentimiz unday siyosat aytmayapti bulardan. Unday talabni qo'ymayapti. Bu qachongacha davom etadi? Iltimos, kim yupanch bera oladi bu oilaga, bu ota-onaga, bu jabrdiydalarga? Kim taskin bera oladi? Men bir jigari sifatida singlimga ham yoki o'sha kuyovimizga ham hech narsa yordam bera olmayapman. Iltimos, elim, xalqim, el xalqining boriga, qarindosh urug'lar boriga shukr. Prezidentimiz, sizlar bir taskin beringizlar. Sizlar yupanch beringizlar. İltimos qilib qolasiz.